Salondan yangi 12 avtomobili olib, agarda siz bunga toza benzin quymaydigan bo'lsangiz, motor pishadi. Endi nima qilish kerak? Shuning uchun albatta bunga original jihozlari bilan propan установка qilish kerak. Xo'p, bunga идеальный holatda propan установка qilib berdik mana akamizga. Aka, yurish qanday bo'ldi? Законно, четкий, Xudo xohlasa, ko'ngildagidek. Xudo xohlasa kelish tavsiya berasizmi? Albatta. Xudo xohlasa bu 12 avtomobilimizga ideal holatda pechkalardan suv sirkulyatsiyasini olgan holatda ahamiyat berib qo'ysanglar, mana shu joyga juda ham katta rolni bajaradi. Ya'ni ishda mutaxassisi bo'lsa, albatta pechkadan suv oladi. Suv reduktorda qancha suv yaxshi sirkulyatsiya bo'lsa, shunda пробег berish ham, yurish ham zo'r bo'ladi. Original xomutlar, original atike reduktorlar, original X форсунка lar va original xomutigacha чётко qilib Polsha miyalarini bilan yurg'izib berdik. Kimga shunaqa sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, Sirdaryo Metangaz doimgiday sizlarga sifat va qulaylikni taklif qilib qolamiz. Bu videoni 12 chilarga yuborib qo'ying. Naqd navoz qiziq bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz. Belorussiya balon bilan super mega chegirma narxida bizga obuna bo'lganlarga установка qilmoqdamiz. Bu videoni 12 chilarga va jamiki propan qo'ymoqchi bo'lganlarga yuborib qo'ying. Оптимальный propan va metan zo'r tushadi bu motorlarga. Xoh Tracker bo'lsin, xoh 12, xoh Monza, xoh Cobalt MCM, barchasiga yuqori sifatda установка qilib beramiz.